Ва хатокорамизда шундай қўшриноқ ичида мушкетёрлар бор эканки, одамларнинг қўлидан буюмларни, пулларни тортиб олишаётган экан. Талончга айланган 3 мушкетёр ҳақида Ички ишлар вазирлиги хабар қилди. Olmaliq, Toshkent viloyati Olmaliq shahrida shu yil 15-oktyabr kuni Piskent tumanida yashovchi fuqaro ichki ishlar bo'limiga murojaat qilib, unda shu yil 4-oktyabr kuni 3 noma'lum shaxs Moskva ko'chasi 22 uy oldida unga kuch ishlatib, yo'lini to'sib, qo'rqitib, qo'lidagi ichida 950 ming so'm puli va kiyim-kechaklari bo'lgan polietilen paketni olib ketganligini ma'lum qilgan. Ko'rilgan choralar natijasida ushbu jinoyatni Ulug'bek ko'chasida yashovchi 3 fuqaro sodir etganligi aniqlanib, ushlanganlar holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayni paytda tergov harakatlari olib borilmoqda. Afsuski, oramizda hayotdan zavq olishni o'g'irlik bilan bog'laydiganlarning borligi afsuslanarli va ularga ana shunday erkaklarga ayollarni namuna qilib ko'rsatish kerak.